kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 51 test teng hajmda olingan teng hajmda olingan fosfin p 3 va CXH8 ash noma'lum formulaga ega bo'lgan uglevodorod aralashmasida 17 g fosfin bor Fosfin 17 g va 25 mol proton aralashmada umumiy protonlarning moli demak 25 mol ekan 25 mol proton mavjud aralashma massasini aniqlang demak aralashmani massasi noma'lum Xo'p. endi teng hajmda degan gapdan foydalanib fasfinni molini topaman va fasfinni moli ham uglevodorodni moliga teng bo'ladi chunki hajm gazlarda agar hajmlari teng bo'lsa mollari ham teng bo'ladi Biz bilamizki har qanaqa gazni 1 mol 22.4 litr demak moli teng bo'lgan paytda hajmi teng bo'ladi va hajmi teng bo'lgan paytda mol ham gaz h bir biriga teng bo'ladi 1 mol fosfinni malyar massasi 34 g bo'ladi o'sha uchun fosfinni malyar massasi 34 g taqsim mol yoziladi 17 g fosfinni, demak molini topaman demak n bu mol fosfin uchun 17 g bo'lingan o'ttiz to'rt gramm taqsim mol bu yerdan kelib chiqadiki nol besh mol demak fasfin agar fasfinni mol moli 0,5 besh mol bo'lsa demak mana bu moddani noma'lum uglevodorodni moli ham demak 0,5 mol bo'ladi teng hajmda deganligi uchun ho'p 0,5 mol uglevodorod bor endi 1 mol fasfinda qancha proton bo'ladi buni topishimiz mumkin chunki fosfinni bitta molekulasida 16 ta proton fosfor uchun bor 15 ta proton fosforda bor chunki 15 fosfor 15-chi element va 3 ta proton vodorodda bor hammasi bo'lib 18 ta proton chiqadi fosfinda va bitta molekulasida 18 ta proton bo'lsa 1 mol fosfinda 18 mol proton bo'ladi lekin bizaga fosfin 0.5 mol demak 0.5 ni ko'paytiraman 18 ga 9 mol proton chiqadi fosfinni ichidagi proton to'qqiz mol proton bu fosfindagi proton endi ikkala protonni hammasi yigirma besh mol edi ikkalasidagi protonlar soni demak yigirma beshdan ayirishim kerakki to'qqizni qolgan o'n olti mol proton demak o'n olti mol proton bu s x ash sakkizni ichidagi proton bo'ladi bilamizki bu modda nol besh mol demak bu protonlar ham nol besh moldagi protonlar o'n olti moli agar 0.5 besh moli ichida bo'lsa 1 molida qancha proton bo'lishini topamiz demak 1 molida de, bu demak proton 16 ta proton 1 molida nechta mol proton bo'ladi shuni agar hisoblaydigan bo'lsak 32 mol proton chiqadi demak 32 mol proton agar mana shu moddani bir molin tarkibida bo'ladigan bo'lsa bu moddada 8 sakkizta vodorodni protoni borligini bilamiz bir moli tarkibida 8 mol vodorod protoni bo'ladi qolgani uglerodki bo'ladi 32 dan ayiradigan bo'lsam 8 ni 24 mol proton qoladi uglerod uchun uglerodni atomi demak 1 mol uglerod atomida 6 ta proton bor chunki uglerodning tartib raqami 6. demak buni agar bo'ladigan bo'lsam 6 ga bu yerda chiqadiki 4 demak mol uglerod atomi bor uglerod atomi bor 4 mol agar moddani 1 molli tarkibida 4 molli uglerod atomi bo'ladigan bo'lsa mana bu yerdagi indeksi x 4 ga teng bo'lishi kerak demak moddani formulasi s x a s to'rt ash sakkiz bo'ladi va ikkalasi ham nol besh moldan bizarga massa topish uh, kerak nol mol bu moddani massasini topish qiyin emas endi buni massasi demak 56 olti gramm bo'ladi buten buak ellik oltini ko'paytirsam nol beshga bu yigirma sakkiz gramm chiqadi yigirma sakkiz gram va 17 yetti gramm fasfin berilgan o'zi massasi demak 28 sakkizga qo'shaman 17 yettini demak shunda 45 besh gramm chiqadi s javob